Nima uchun ko'p sayohat qilish kerak? Stress kamayadi. Sayohat bu miyani qayta yuklash. Yangi muhit, tabiat, havo almashinuvi stress gormonlari kortizolni pasaytiradi. Depressiya va xavotir kamayadi. Yangi joylar bu yangi taassurotlar va dopamin, ya'ni baxt gormonini ko'paytiradi. Immunitet mustahkamlanadi. Turli iqlim va mikroflora bilan tanishish organizmni mustahkamlaydi. Hattoki juda kichik o'zgarishlar bo'lsa ham organizmga ijobiy ta'sir qiladi. Yurak qon tomir tizimi yaxshilanadi. Faol yurish, ko'p harakat bu yurak uchun eng yaxshi dori. Dam olishni bilmagan odam yurak xastaliklariga yaqinroq bo'ladi. Uyqu sifatini yaxshilaydi. Yangi joydagi tinchlik, tabiat, toza havo melatonin ishlab chiqarilishini rag'batlantiradi. Yaxshi uyqu esa kuchli sog'liq. Sayohat bu ichki olovga o't yoqadi. Har bir safar bu ichimizdagi to'xtab qolgan energiyani harakatga keltiradi. Yillar davomida to'plangan charchoq, rutinalik, zerikish bularni sayohat shamol kabi yulqib olib ketadi. Har yili hech bo'lmaganda 1-2 marta sayohat qiling. Bu dori ichmasdan sog'lom bo'lishning eng tabiiy yo'lidir.